Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz do'stlar. Mana bu safargi video murojaatim o'ziga juda ham bino qo'ygan, juda ham o'zini mashhur deb bilgan bitta san'atkorimiz, bitta qo'shiqchimizga bag'ishlanadi. Bu Sardor Mamadaliyev. Men bu bolani juda ham o'zimga yaqin do'stim deb ko'pdan beri ayab, indamay yurgan edim. Oxir paytda qarasam, ja o'zidan haddidan oshib ketyapti. Bu bir menga emas, bu ko'pchilikning fikri. Chunki baribir nafaqat ustozlar, balki nafaqat katta ijodkorlar, shoirlarni ham baribir hurmatini joyiga qo'yishni o'rganish kerak. Ayniqsa qo'shiqchilarimiz. Men bu bilan seriozda shug'ullanmoqchiman bugundan boshlab. Mani otangizni asrang otasi borlar degan she'rimni 5-6 yil oldin olib, qo'shiq qilib, mana kliplar suratga olib, mana kecha premyera qildi. Lekin boshqa san'atkorlardan farqli o'laroq bu do'stimiz mani ismimni she'rdan ham, qo'shiqdan ham olib tashlabdi. Bilmayman nimaga, chunki hech qaysi san'atkor bunaqa qilmas edi. Misol uchun Ozodbek Nazarbekovni, ikki dushmani bor erkak kishini, Sinishimni sog'indi kimlar, yoki Botir Qodirovni qo'shiqlarini bilasizlar, yo undan tashqari hattoki ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev ijro etganlarida ham birorta so'ziga tegmaganlar ustoz ijodkorlarimiz. Mayli men yosh shoirdirman, endi ustozlarimiz oldida juda ham nima deydi, men bilan hisoblash shart emasdur, lekin o'sha ustozlarimiz men bilan hisoblashgan, so'zini biror joyga tegmagan va meni ismimni biror joyiga qo'l tekizmagan. Men kim bo'lishidan qat'iy nazar, she'rimni agar o'zgartiradigan bo'lsa, men ruxsat beraman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, Tohir Sodiqov bo'ladimi, Yulduz Usmonova bo'ladimi yoki undan kattasi bo'ladimi, misol uchun Farruh Zokirov ijro etishi mumkin. Men hammasini gaplashganda aytganmanki, agar so'zini biror joyiga agar tekizadigan bo'lsalaringiz, misol uchun o'zgartiradigan bo'lsalaringiz, mayli aytmasdan qo'yaveringlar, sizlarni qo'shiqlaringiz bilan keladigan reyting menga kerak emas deyman. Chunki muxlislarimiz mani she'rlarimni deyarli hammasini yoddan biladi. Shuning uchun mani Sardor Mamadaliyevga murojaatim, agar bundan keyin mani she'rlarimni qo'shiq qiladigan bo'lsangiz, birorta joyiga tekizmang, biror joyini olib tashlamang, shundoq aytsangiz ayting, bo'lmasa agar aytmasangiz ham mayli. И men sizga bundan keyin she'rlarimni ikkinchidan ruxsat bermayman qo'shiq qilib ijro etishga. Men o'sha ertaga O'zbek konsertga ham rasman murojaat qilmoqchimanki, o'sha efir orqali ketayotgan Sardor Mamadaliyevni onangizni asrang degan klipini hamma efirlardan men oldirib tashlamoqchiman, chunki bu boshqa qo'shiqchilarga ham o'rnak bo'lishi kerak. Men she'rlarim deyarli hamma san'atkorlar ijro etadi, chunki bittasi o'zgartirgan ekan deb hammasi o'zgartirishi kerak emas. Men Sardor Mamadaliyevga o'zim bir necha bor aytganman bu narsa haqida. Men bilan juda ham yaqin do'st, juda ham yaqin inson bo'lib turib, imino menga bunaqa nohurmatlik qilish kerak emas. Va yana ikkinchi masala, shoirlarimizni gonorari tomonidan gonorarlari haqida gapirmoqchimanki, O'zbek Navo, O'zbek konsert ishlayapti, to'g'rimi? Televizionalarimiz ishlayapti va san'atkorlarimizni atrofida 20 ta 30 ta yaqin ijodkorlar ishlaydi. Lekin shaharda bilasizlar, hamma narsani narxi bor. Oddiy pivochka olsangiz ham narxi bor. Musiqani ham narxi bor, klipni narxi bor. Yoki deylik o'sha har bitta efirni, har bitta ketayotgan efir narxi bor, lekin she'rni narxi yo'q. Bu haqida nima uchun tegishli tashkilotlarimiz shug'ullanmayapti? Agar shug'ullansalaringiz, seriozni shoirlarimizni taqdiri bilan shug'ullaninglar. Men shaharda bugungi kunda qo'shiqchilarga she'r yozayotgan birorta bir yaxshi holatda yurgan shoirni bilmayman. Pul tomonlama yoki gonorar tomonlama qancha hitlarni yozgan shoirlarimiz ham hammasi juda iqtisodiy tomonlama qiyin ahvolda yuribdi. Shug'ullansalaringiz shug'ullaninglar, bo'lmasa men o'zim Madaniyat vazirligiga yoki tegishli joylarga men murojaat qilib, shoirlarimizni mualliflik huquqlari va gonorarlari masalasi bo'yicha men o'zim shaxsan o'zim shug'ullanmoqchiman. Men gapirsam ko'pchiliklaringiz yomon ko'rib qolasizlar gaplarimni. Nima unaqa gapiryapsan, nima unaqa gapiryapsan deb. Lekin shoirlarimizni, ayniqsa qo'shiqchilarimizga xizmat qilib, qo'shiqchilarimizni reytingini butunlay ko'tarib tashlayotgan, o'zgartirib tashlayotgan shoirlarimiz bilan
kimdir shug'ullanadimi yoki shug'ullanmaydi yo shunda keturish kerak bo'ladi. Kimdir 50 dollar beradi, kimdir 100 dollar beradi. Buni orqasidan misol Sardor Mamadaliyev ham bitta hitini orqasidan kamida 200 ming dollar topadi. 200 ming dollar yo 300 ming dollar topadi. Bu so'mda hisoblasangiz 3,5 milliard bo'ladi. Men 1 milliard, 2 milliard haqida gapirsam ko'pchilik vohima qilmaydi, lekin bitta san'atkor bitta qo'shiqni orqasidan 2 milliard yoki 3 milliard yoki 5 milliard daromad ko'rishi mumkin. Lekin nima uchun bitta sherga 100 dollar, 200 dollar, 50 dollar berib ketish kerak? Shu bilan men istardimki, o'sha O'zbek konsert yoki boshqa televizionalarimiz rahbarlari, o'sha rahbariyat aynan shoirlarimizni gonorarlari bo'yicha shug'ullanishini xohlardim. Agar misol uchun kimdir bu narsani ko'tarib chiqmasa, hech kimning ishi yo'q, ko'milib ketyapti. Agar kimdir yana ko'milib ketadigan bo'lsa, men rasman Madaniyat vazirligini o'ziga mualliflik huquqlari bo'yicha shug'ullanadigan tashkilotlarga men o'sha shoirlarimizni gonorarlari bo'yicha shug'ullanishni talab qilib chiqmoqchiman va bu narsa bo'lishi kerak. Nima uchun? Shaharda faqat aynan sher narxi yo'q, hamma narsaning narxi bor. Daje klipmi yoki daje hamma o'sha san'atkor atrofdagi har bitta efir uchun bitta kanal, telekanal 2 million, 3 milliongacha olyapti. Bitta dona klip bir marta ketishi uchun san'atkorga ham oson emas. Lekin shuni orqasidan kelayotgan daromaddan kelib chiqib, sher narxini ofitsialni gaplashib, ofitsialni to'lov qilish kerak. Bo'lmasa agar bu mavzu yopiq qozon yopiqligicha qolib ketadi. Shuning uchun men iltimosim Sardor Mamadaliyev, men o'zim 3-4 marta gaplashsam ham u foydasi bo'lmayapti, kimdir PR'da bo'ldi, kimdir boshqasi bo'ldi. Bo'ldi. Mana she'rlarim siz ijro etishingiz bugundan boshlab taqiqlanadi. Bundan avval ijro etgan she'rlaringiz ham agar to'ylarda, tadbirlarda yoki bu joylarda foydalansangiz yoki kliplaringiz aylansa agar, men rasman xatdan chiqamanda, men to'xtatib qo'yaman. Sağ olun.